Bu sizni somsangiz. Oddiy, maza qilib yeyishingiz uchun qimmatga sotib olgan somsangiz. Bu juda ham mazali. Lekin va bir vaqtning o'zida juda ham qaynoq. Agar siz buni shu qaynoq holida yeyman deb harakat qilsangiz, topgan foydangiz faqatgina kuyish bo'ladi. Kuyganingiz sababidan esa buni mazasini ham his qilmaysiz. Ey baraka topkur, ozgina kuting, sal hovuridan tushsin. Shunda siz buni nima deyotganini ham tushunasiz va mazasini ham to'liq his qilasiz. Bu somsadan og'zi kuygan degan gapga ham qolmaysiz. Yoqimli ishtaha. Namoyishlarimizga homiylik qilayotgan Armada generator kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.